14-chi qism. Ibodatim savobi kamaymasin desangiz, namoz savobi xushuning darajasiga bog'liq. Agar banda ibodat chog'ida fikrini bir yerga jamlasa, turli o'y-xayollarni bir chetga surib, Allohga ixlosla yuzlansa, savobni to'liq oladi. Aks holda ibodat ajri nuqsonli bo'lib qoladi. An Ammar ibn Yasir radhiyallohu anhu qol: Sami'tu Rasulullah sallallohu alayhi va sallam yaqul: Inna ar-rajul la yansarif wa ma kutiba lahu illa 'ushru salatihi tus'uha thumnuha sub'uha sudsuha khumsuha rub'uha thulthuha nisfuha. Rawahu Abu Daud wa sanaduhu hasan. Ammar ibn Yasir radhiyallohu anhu rivoyat qiladi: Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam albatta bir kishi namozdan chiqadi va unga namozining 10dan biri, 9dan biri, 8dan biri, 7dan biri, 6dan biri, 5dan biri, 4dan biri, 3dan biri, yarmi yoziladi deganlarini eshitganman. Abu Dovud Hasan sanad bilan rivoyat qilgan. Namoz bilan namozning farqi bor. Kimningdir namozi to'kis ado qilinadi, Alloh uni husni qabul etadi. Yana kimningdir namozida kamchilik bo'lgani, farzlarida yoki vojiblarida nuqsonga yo'l qo'yilgani uchun rad etiladi. Lekin maqbul namozga beriladigan ajr savob ham kishi ixlosiga, rukunlarni qanday bajarishiga qarab turlicha bo'ladi. Xushuni o'rniga qo'ya olgan odam namoz savobini to'kis oladi. Xushu kamayib borsa, savob ham kamayadi. An Abil Yasir, sohibi Rasulullah sallallohu alayhi va sallam, anna Rasulullah sallallohu alayhi va sallam qol: Minkum man yusalli as-salata kamila وَمِنْكُمْ مَنْ يُصَلِّ النِّصْفِ وَالثُّلُثِ وَالرُّبُعِ حَتَّى بَلَغَ الْعُشْرِ. رواه أحمد في المسند والنسائي في السنن الكبرى وسنده صحيح. رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحب لرى أبو اليسردان روايات قلنشة رسول الله صلى الله عليه وسلم سزلردان كم در نمازن طولق أقيدة Yana kimdir yarmini, 3dan birini, 4dan birini o'qiydi deb 10dan birigacha yetdilar. Ahmad Musnadda, Nasoiy As-Sunanul Kubroda rivoyat qilgan. Hadis sanadi sahih. Aytilishicha farishtalar odamlar qilayotgan amallarni yozib borishadi. Falonchi namozining 4dan birini kamaytirdi. Ya'ni nuqsonli qildi. Falonchi yarmini kamaytirdi. Falonchi esa shuncha ziyoda qildi deyishadi. Namozxon qanday namoz o'qiyotgani farishtalar tomonidan nomai amoliga yozib boriladi. Shuning uchun erta qiyomat kuni yuzim yorug' bo'lsin degan inson namozni vaqtida o'qiydi. Rukunlarini maromiga yetkazib bajaradi. Xushuga e'tiborliroq bo'ladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu: Kim farz namozida qo'lini tiysa, u bilan biron narsani o'ynamasa, shuncha shuncha miqdorda tillo sadaqa qilgan kishidan ham ko'p savob oladi deb aytgan. Abdulvohid ibn Zayd rahmatullohi alayh shunday degan. Ulamolar ijmosiga ko'ra, banda namozidan qanchasini esda saqlasa, shunchasi uniki bo'ladi. Ya'ni, namozda qaysi suralarni, duolarni o'qigani yodida tursa, nima o'qilayotganiga ahamiyat bersa, shuncha ibodati komil bo'ladi. Rivoyat qilinishicha, bir kuni Abbosiylar davlati boshlig'i
Xorun ar-Rashid shayx Bahlulga qarab, "Ey Bahlul, shom namozida masjidga boring. Namozdan kelganlarni iftorlikka taklif qiling", dedi. O'shanda Ramazon oyi edi. Shayx Bahlul shom namoziga masjidga bordi. Azon aytilib, namoz ado etildi. Namozdan so'ng Shayx Bahlul 10 kishi bilan birga saroyga keldi. Xorun ar-Rashid jamoat juda ozligini ko'rgach, hayratlanib so'radi. "Bular kim, ey Bahlul?" "Sultonim, bular siz iftorlikka taklif etgan kishilar. Men namozga kelgan barchani saroyga chaqiring demaganmidim?" "Xuddi shunday, hazratim. Siz menga masjidga kelganlarni emas, namozga kelganlarni iftorlikka taklif qil degan edingiz. Mana, namozga kelganlar kelishdi." "Qanaqasiga?" Namozdan so'ng kamina masjid eshigi oldida turib, chiqayotganlardan imom namozda qaysi suralarni o'qidi deb so'radim. Bu savolga faqat mana shu insonlargina javob berishdi. Masjidga kelganlar ko'pchilik edi, ammo namozga kelganlar faqat shu kishilar ekan, deb javob berdi Bahlul dono. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خمس صلوات افترضهن الله على عباده فمن جاء بهن لم ينتقص منهن شيئا استخفافا بحقهن فإن الله جاعل له يوم القيامة عهدا أن يدخله الجنة وَمَنْ جَاءَ بِهِنَّ قَدْ انْتَقَصَ مِنْهُنَّ شَيْئًا إِسْتِخْفَافًا بِحَقِّهِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُ عِنْدَ اللَّهِ عَهْدٌ إِنْ شَاءَ عَذَّبَهُ وَإِنْ شَاءَ غَفَرَ لَهُ رواه أبو داود وابن ماجه واللفظ له وأحمد وهذا حديث صحيح عبادة ابن صامت رضي الله عنه دان رواية قلند من Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh 5 mahal namozni bandalariga farz qilgan. Kim ularni ado etsa, haqqini saqlab unutmasa, zoyi qilmasa, ulardan biron narsani kamaytirmasa, Alloh uni qiyomat kuni jannatga kiritishga va'da beradi. Ammo kimda-kim ularning haqqini yengil sanab biron narsani kamaytirsa, Alloh dargohida uning uchun hech qanday va'da bo'lmaydi. Alloh istasa, uni azoblaydi. Xohlasa, gunohlarini kechiradi deganlarini eshitganman. Abu Dovud, Ibn Moja, Ahmad rivoyat qilgan. Bu sahih hadis. Alloh namozni mukammal o'qigan. Uning fe'li, qiyom, ruku, sajda kabi amali, qavli, duo, qiroat, zikr tasbihlardan iborat shartlarini to'liq bajargan odamni mag'firat qilishni, jannatga kiritishni va'da bergan. Namozni to'kis ado etmaydiganlar, uni yengil sanab, namoz haqlarini zoyi qiladiganlar bunday mukofotdan quruq qolishadi. Alloh xohlasa ularni azoblaydi. Xohlasa, rahmati ila kechirib yuboradi. Shuning uchun oxiratda najot topishni istaydigan banda namozni vaqtida o'qiydi. O'qiganda ham arkonlarini mukammal ado etadi. Chin mu'min inson shunchaki hissiz, shursiz yotib turmaydi, balki ibodati jonli bo'ladi. Riyozat chekish mu'minga mashaqqat tug'dirmaydi. Aksincha, boshqa narsalardan topa olmagan halovatni, xotirjamlikni
namozdan topadi. Anil Muttolib anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: As-salatu mathna mathna an tashahhada fi kulli rak'atayn wa anta ba'asa wa tamaskana wa tuqni'a bi yadayk wa taqul Allahumma Allahumma faman lam yaf'al dhalik fahiya khidaj. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad wa sanaduhu da'if. Muttalib Nabi sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi. Namoz 2 rakat 2 rakatdandir. Har 2 rakatda tashahhud o'qiysan. Muhtojligingni, miskinligingni izhor etasan. Ikki qo'lingni ko'tarib Ya Alloh, Ya Alloh deysan. Kim mana shunday qilmasa, u chaladir. Abu Dovud, Termiziy, Ibn Moja, Ahmad rivoyat qilgan. Hadis sanadi zaif. Namozda banda Allohga yuqinadi. Hojatlarini ravo etishini, muhtojligini ketkazishini o'tinib so'raydi. Kim namozda o'zini xokisor tutmasa, Allohga yolvorib tazarru qilmasa, uning namozi ajr savob va fazilat jihatidan nuqsonli bo'lib qoladi. Banda boymi, kambag'almi, ijtimoiy holati, mavqei qanday bo'lishidan qat'i nazar Allohga hojatlarini arz qiladi, ehtiyojlarini aytadi. Mana shu holat namozda yana ham yaqqolroq ko'rinadi. Boylik, mansab, martaba, chiroy, nasl-nasab kishini Allohning fazlidan behojat qilmaydi. Zero banda ixtiyorida hisobsiz mol-dunyo, qo'sha-qo'sha imoratlar, bola-chaqa bo'lgani bilan baribir Allohning rahmatiga muhtoj. Nega? Chunki boylik bilan, martaba bilan Allohning azobidan qutulish, jannatga kirish imkoni yo'q. Qolaversa, quruq davlat bilan gunohlar o'z-o'zidan kechirilib, qalb poklanib qolmaydi. Shuningdek, behisob davlati bor odam befarzand bo'lsa, shuncha davlat bilan bolaning bir dona tirnog'ini ham yarata olmaydi. Banda ojizligi shunda. Uning moddiy farovonlikka erishgani, har sohada taraqqiy etgani Allohning rahmatidan behojatligini bildirmaydi. Aslida musulmon kishining mol-dunyosi ko'paygani, mansabi yuqorilagani, obro'-e'tibori ortgani sari Allohga iltijolari, xokisorligi ziyoda bo'lsa, Alloh bu bandani yanada yuksak maqomlarga ko'taradi. Moliga baraka beradi. Qo'lidagi ne'matlarni balo-ofatlardan asraydi. Eng muhimi Allohga bog'langan, ixlos qo'ygan inson qaysi tabaqaga mansubligidan qat'i nazar oxiratda do'zax azobidan najot topadi. Ziyovuddin Rahimning Namozda xushu kitobidan.